Yoshlar millat kelajagi, ertangi kun egalari. Shu bois ham ularning tarbiyasiga jamiyatdagi har bir fuqaro mas'uldir. Biroq mana shunday mas'uliyat unutilgan kezlarda yoshlar o'rtasida turli jinoiy holatlar yuz bermoqda. Farg'ona viloyati Ichki ishlar boshqarmasi tezkor qidiruv xizmati uyushgan jinoyatchilikka qarshi kurash bo'limi xodimlari tomonidan 3 nafar yigit va 1 nafar qiz yosh yigitlarning mablag'lari va yonida bo'lgan telefonlarni tovlamachilik yo'li bilan o'zlashtirishga urinayotganligi haqida tezkor ma'lumot olindi. Hodisa 2023 yilning 2 aprel kunidan 3 aprel kuniga o'tar kechasi sodir bo'lgan. Jinoiy guruhning rejasiga ko'ra qiz o'z qaramog'iga ilintirgan yigitlarni jinsiy aloqa qilish uchun kelishilgan xonadonga olib kiradi. Uning niqoblangan yonida o'tkir tig'li buyumlari bilan qurollangan jinoiy sheriklari esa to'satdan xonadonga kirib, zo'rlik ishlatish yo'li bilan qo'rqitib, ushbu shaxslarga tegishli bo'lgan 3 dona telefon apparatlari hamda 700 ming so'm miqdordagi pullarni bosqinchilik yo'li bilan olib, yalang'och holatda video tasvirga tushiradilar. İkitasi maskada, bittasi maskasiz. Qo'lda pichoq bilan kirib keldi. Mana o'sha zahot sirazi oshxonaga kirgizdirib olib, ular eshik yopib Habiba oladi. Chaqirasan dedi, yoningga chegirayin dedi, yechin dedi. Qo'lda telefonlarni olib qo'ydi. Pul talab qildi ulardan. Maska bor edi yonimda. Pichoq bor edi yonimda. Shu taqdir eshikni boqdim. Videoga yopdim, sevingandim. Telefonlarini hamma uni yig'ishtirib turib, pullargacha yo'stab shunda olib bering. Biz soqqanozni topasan, keyin telefonlar razolat bo'ladi. Shundan so'ng ulardan 5 million so'm miqdorda pul talab qilib, aks holda ular boshqarib kelgan avtomashinani bermasliklarini aytishadi. Jabrlanuvchilar yonida 5 million so'm pullar yo'qligini bildiradi va keyinchalik topib berishga va'da berganligi sababli jinoiy guruh avtomashinani egasiga topshirib, boshqa mol-mulklarni olib qolishadi. 4 aprel kuni Ichki ishlar vazirligi tezkor qidiruv departamenti, Farg'ona viloyati Ichki ishlar boshqarmasi tezkor qidiruv xizmati, Davlat xavfsizlik xizmati Farg'ona viloyati boshqarmasi tezkor vazifalarini bajaruvchi safarbar otryadi tomonidan o'tkazilgan tezkor tadbir davomida yuqorida qayd etilgan shaxslar bilan o'zaro telefon orqali suhbatlashib, Farg'ona shahrida ko'rishib, 5 million so'm miqdordagi pullarni tovlamachilik yo'li bilan olayotgan jinoiy guruh daliliy ashyo bilan qo'lga olingan. Mazkur holat yuzasidan Farg'ona shahar Ichki ishlar organlari faoliyatini muvofiqlashtirish boshqarmasi tergov bo'limi tomonidan O'zbekiston Respublikasi Jinoyat kodeksining 165-moddasi 3-qismi A bandi bilan jinoyat ishi qo'zg'atilib, qamoqqa olish tarzida ehtiyot chorasi qo'llanildi. Jinoyatning tor ko'chasi oxir-oqibat jazo atalmish manzilga olib chiqadi. Buni anglash uchun esa albatta jinoyat sodir etib ko'rish shart emas. O'ylaymizki, ayniqsa yoshlar bu holatdan o'zlariga tegishli xulosa oladilar.